So'nggi yillarda yurtimizda keng ko'lamda qurilish, bunyodkorlik, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari olib borilmoqda. Bugun yurtimizning har bir go'shasi obod manzillarga aylanib, kundan-kunga chiroy ochmoqda. Nurobod tumani Samarqand viloyatining olis va chekka hududlaridan biri sanaladi. Bugun mazkur tumanda ham ana shunday qurilish va bunyodkorlik ishlari natijasida mahalla va guzarlar ko'rkam qiyofa kasb etmoqda. Fuqarolar bugunidan rozi bo'lib, ularning ertangi kunga bo'lgan ishonchi oshmoqda. Tumandagi qilichli mahalla fuqarolar yig'indan o'tuvchi mana bu yo'l asosiy ko'chalardan biri. Shu sababli ko'cha tuman obodonlashtirish boshqarmasi tashabbusi bilan 150 ta tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Tuman hokimligi obodonlashtirish boshqarmasi balansida hozirgi kunda shu 1379 km ichki hujjat yo'llari mavjud bo'lib, shu bugungi kunda barcha dasturlar doirasida hashar yo'llari bilan 110 km tuproq yo'llarimiz tosh shag'al yo'lga aylantirildi. Yana asfalt yo'llariga aylantirildi. Mana bu yerda salomatlik yo'laklari qilindi. Mana 2,5 km salomatlik yo'laklari qilingan va 300 dan ortiq tungi yoritish chiroqlari o'rnatilib, mana xalqimizning quvonchiga shu quvonch qo'shib kelmoqda. Obodonlashtirish oyligi doirasida bizda shu 84 ta qabriston mavjud bo'lgan bo'lsa, shu 84 ta qabristonlarda hasharlar uyushtirilmoqda. U yerlarda shu obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Tumanimiz hokimining farmoyishi bilan sun'iy kul bizni balansimizga berilgan bo'lib, hozirgi kunda mana shu yerga 2000 donadan ziyodroq dung peshana, karp va oq amur baliqlari tashlangan va bularni yetishtirish ishlari olib borilmoqda. Mana shu ko'lda baliqlar tashlangan bo'lib, mana shu ko'lda shu xodimlarimiz tomonidan shu baliqlar parvarish qilib kelinmoqda. Shaharda yashilligini saqlash uchun 3 ta suv nasoslari xizmat qilib kelmoqda. Bularga 4,5 kilometrdan oshiq suv yetkazib berish quvur tizimlari mavjud bo'lib, bu yerda shaharda yashilligini saqlash uchun shu tun kun xizmat qilib kelmoqda. Shuningdek, tumanda respublika ahamiyatidagi 4R52 yo'lning Navoiy viloyati bilan bog'lovchi 10 km masofasida asfaltlashtirish ishlari olib borilyapti. Mazkur loyiha uchun viloyat hokimligining tashabbusi bilan homiylik hisobidan 8 milliard 600 million so'm mablag' ajratildi. Bundan tashqari tumanda yana 100 km yo'l asfalt qilinib, 110 km yo'llarga esa shag'al to'kildi. Bugungi kunda tumanimizda asosiy muammolardan biri bu yo'l masalasi edi. Hozirgi kunda ko'rib turganimizdek, mana respublika ahamiyatiga ega bo'lgan 4R52 Sariko'l Nurobod Tim Navoiy avtomobil yo'lini asfaltlash jarayonida turibmiz. Ushbu yo'limiz bugungi kunda 10 km qismida asfalt olishlar bajarilmoqda. Ushbu yo'limizni 10 km qismi to'liq mukammal ta'mirlanib, asfalt olishlari bajarilmoqda. Umumiy tuman bo'yicha oladigan bo'lsak, tumanimizda joriy yil davomida qariyb 160 milliard so'mlik qurilish ta'mirlashlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, bugungi kungacha tumanimiz bo'yicha 100 kilometrdan ortiqroq yo'llarimizga asfalt qoplamali yo'llarga aylantirildi. Shuningdek, 110 kilometr ichki tuproq yo'llarimiz shag'al tosh qoplamali yo'llarga aylantirildi. Shu bilan birga bugungi kunda investitsiya dastur doirasida bitta maktabimiz rekonstruksiya qilinmoqda. 2 ta yangi 90 o'rindan mo'ljallangan maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilmoqda. Shu bilan birga 5 ta maktabimizda ta'mirlashlar olib borilmoqda. Tumanimizda yana bir muammosi ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi bundan 5 yil oldin 17%ni tashkil qilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib 52% aholini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasiga erishildi. Joriy yil davomida qariyb 7 ta suv inshooti qurilib, aholiga foydalanishga topshirildi. Ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasini 60%ga oshirish choralari ko'rilmoqda. Tumanning O'rtaboz mahallasidagi 28-chi umumta'lim maktabi yillar davomida ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan edi. Qolaversa, mahallada aholi soni oshib borayotganligi tufayli maktab o'quvchilari ushbu binoda bahorning yomg'irli kunlari yo'q, qishning qahraton sovuq kunlarida 3 navbatda qatnab tahsil olishgan. Tuman hokimligining tashabbusi bilan bugun mazkur maktab yonida 2 qavatli zamonaviy o'quv qurollari va sharoitlar bilan ta'minlangan yangi qo'shimcha bino qad rostladi. Buning uchun esa qariyb 2 milliard 500 million so'm mablag'i sarflandi. Bizning Nurobod tuman O'rtaboz mahalla fuqarolar yig'inimizda mana katta o'zgarishlar bo'lyapti, katta islohotlar ketyapti. Mana hozir 180 o'rinli qo'shimcha maktab binosi qurilishi tugallash arafasida turibmiz. Nasib bo'lsa 1 sentyabrgacha bizning o'quvchilarimizga katta sovg'a bo'ladi bu. Mana 28-chi maktabimiz bor, shunga qo'shimcha binolar yetishmasligi sababli
ozgina bolalarda smenali o'qish bo'lib, o'qituvchilarda, bolalarda ozgina qiyinchiliklar bo'lib turdi. Mana hozir respublikamizda bo'layotgan islohotlar natijasida 180 o'rinli zamonaviy 2 etajli hamma sharoitlari bor, hamma sharoitlar qulayliklarga ega 180 o'rinli buni topshirish arafasida turibdi. Bu bizning xalqimizga, bizning o'quvchilarga, ota-onalar juda xursand, chunki mustaqillimiz bayrami arafasida bo'layotgan bu katta tuhfa bizga. Mana bundan tashqari Koreya uslubida qurilgan 160 o'rinli yangi bolalar bog'chasi ishlab turibdi. Bu ham bizning kelajagimizni, bolalarimizni bo'layotgan e'tiborda, xalqimizga bo'layotgan e'tiborda juda xalqimiz xursand, xalqimiz minnatdor. Qishlog'imizga juda katta o'zgarishlar kirib keldi. Hozir bu mustaqilligimizning mevasi. Bizning xalqimizga ko'rsatilayotgan e'tibor, hamma narsa xalqni, odamlarni rozi qilish uchun imkoniyatlar yaratib berib qo'yibdi. Bizga mana shu 180 o'rinli maktab qurilishi, albatta shu mustaqilligimizning 32 yilligi biz pedagoglar uchun katta bir sovg'a bo'lyapti. Yurtboshimizning mana shu pedagoglarga qilinayotgan e'tibori albatta bo'lyapti bu. Yoshlarimiz kelgusi mana shu yaxshi ta'lim tahsil olishi uchun mana shunday maktablar qurilib berilyapti. Albatta shu prezidentimizga katta rahmat aytamiz. Tumandagi Gardaqo'rg'on mahallasida bugun 4,5 milliard so'm mablag' evaziga 90 o'ringa mo'ljallangan zamonaviy va barcha sharoitlarga ega bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotining qurilish ishlari olib borilmoqda. Bizning Gardaqo'rg'on mahallamiz 2018 yil muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan Obod qishloq dasturiga tushirilgan. Obod qishloq dasturi davomida mahallamizda mana bu ichki yo'llar asfalt qilinib, aholimizning sharoitini yaxshilash maqsadida elektr energiyamizga 9 dona yangi transformatorlar o'rnatilib, 780 dona beton stolbalar qo'yilib, ana unga yangi zamonaviy issiqlikka, sovuqlikka chidamli kabellar o'rnatildi. Undan tashqari mahallamizning obodligi uchun 5 ta artizan quduqlari kovlab berildi. 2020 yil dasturi asosida 90 o'rinli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilishi boshlandi. Nasib bo'lsa 2020 yil 1 oktyabr faoliyatini boshlashga topshiriladi. Bundan tashqari mazkur mahalla hududidan katta soy oqib o'tganligi sababli fuqarolar ko'prik yo'qligidan qiynalishardi. Qolaversa, ushbu ko'prik orqali Tegirmon boshi, Gardaqo'rg'on mahallalari ham bog'lanadi. Shu sababli ham mahalla ahli hashar yo'li bilan ushbu ko'prikni qurdilar. Mana biz hozir Jomsoyining Gardaqo'rg'on mahallasidagi yangi ochilgan mana shu ko'prik bu aholimizni asrlarimiz desam ham xato qilmayman. Ko'p yillik orzusi edi. Mana bu mening hozir turgan chap tomonimda Majab qishlog'i. O'ng tomonda Toramish qishlog'i. Bu yerdagi mana bu yerga 1,5 ming o'quvchi hozir maktabga qatnasa 22-chi umumta'lim maktabiga. Shundan shu 2 ta mana shu guzarda, mahalla guzaridan qariyb 800 ga yaqin o'quvchi qatnaydi. Mana shu yerda aholining ko'p yillar mana shu asosiy 1985 yilda bir sel olib ketgan bo'lsa, keyinchalik qurilgan ko'prikni 2018 yil yana olib ketdi. Lekin keyingi vaqtda mana shu yerdan aholining o'quvchilarning o'tishi juda ham qiyin bo'ldi. Texnikalar o'tmay qo'ydi. Ayniqsa bahor kunlari, qish kunlari o'quvchilarni maktabga olib borishda o'qituvchilar bevosita mana shu o'quvchilarni shu soydan o'tkazish va soydan ertalab yana maktabga qabul qilishda juda ham qiynalaydi. Bevosita bahordagi yog'ingarchilik vaqtida o'qituvchilar shu yerda navbatchilik turdi desam ham xato bo'lmaydi. Mana bu keyingi vaqtdagi qurilayotgan mana bu ko'prik elimizning obodonchilik qariyb Gardaqo'rg'on mahallasida yashaydigan 5000 ga yaqin aholining mana shu asosiy qismi shu tomonda. Mana shu 2,5 ming ga yaqin aholining farzandlari shu aholining bozori, markazi, tuman markazi, viloyat markaziga qatnaydigan barcha texnikalar uchun mana shu ko'prik endi
bir umurga xizmat qiladi deb o'ylayman. Omondara mahallasi. Ushbu mahalla o'zining betakror tabiati va fusunkor tog'lari bilan mashhur. Tuman markazidan 70 km uzoq masofada joylashgan ushbu maskanda bugun o'zgarishlar katta. Shuningdek, Cho'nqaymish qishlog'ida ham oilaviy shifokorlik punkti qurilib, foydalanishga topshirildi. Bilasizmi, inson salomatligidan ortiqroq baxt yo'q bu jahonda. Sog'lom inson hamisha baxtli va farovon yashaydi. Nurobod tumanining eng olis va chekka hududlardan biri sanalgan, qariyb 40 km uzoqlikda joylashgan Cho'nqaymish mahallasidagi Cho'nqaymish oilaviy shifokorlik punkti mana shu mahalla aholisiga juda ham katta qulaylik yaratdi. Mahalla aholisi bundan juda ham mamnun. Yurtboshimiz tomonidan olib borilayotgan eng muhim hayotiy islohotlar o'zini albatta natijasini ko'rsatdi. Chunki Omondara mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli mana Cho'nqaymish qishlog'imizda 1,5 ming nafar aholiga tibbiy ko'rik xizmatini tashkil qilish uchun mana oilaviy shifokorlar punkti foydalanishga topshirildi. Aholimiz ancha-muncha uzoqlikdagi tibbiy punktlarga borib o'zini salomatligi haqida murojaat qilishga majbur edilar, ammo bugun mana shunday oilaviy shifokorlar punktlari yaratilishi natijasida tibbiy ko'rikdan juda ham bemalol o'tish imkoniyatlari yaratildi. Albatta, yurtimiz uchun, obod manzil uchun olib borilayotgan islohotlarni eng yaxshi bir hisobi deb tushunamiz. Qishlog'imiz rayon markazidan ancha olis hududdagi qishloq hisoblanadi. Shunday bo'lishiga qaramasdan bizdagi sharoitlar rayon markazidagi sharoitdan hech farqi yo'q. Yurtboshimizga kattakon rahmat. Bizni qishlog'imizga misli ko'rilmagan sharoitlarni yaratib berdi. Ishxonamizdagi sharoitlar, yorug' xonalar, bemorlarga chiroyli xizmat ko'rsatilyapti. Hamma qishloq aholisi mamnun. Patronaj hamshiralarimiz xonadonma xonadon yerib bemorlarga birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatadi. Bemorlar xonasi bor, sharoitlar yetarli. Bu yerga nima kasalligi bor bemorlarni chaqirib kelishadi. Bosh ko'rigidan o'tib statsionar, kundalik statsionarda yotib davolanishadi. Mahallaning Cho'nqaymish qishlog'ida 2118 nafar aholi istiqomat qiladi. Ular uchun patronaj hamshiralar va malakali shifokorlar tomonidan tibbiy xizmatlar ko'rsatilib kelinmoqda. Mahalla ahli esa bunday g'amxo'rlik va e'tibordan mamnun. Ilgari emas, jomga borish kerak edi, jummaga borish kerak, ya Samarqandga borish kerak edi. Qiynalib boraydi kasal odamda o'zi. Yo'llar silkinib, mana sharoit juda oson bo'lib qoldi. Yaxshi, Xudoga shukr, rahmat. Sharoitlar yaxshi. Yotib davolanaman desa ham, ertalabdan kechgacha to'rt mahal olaman desa ham qilib beradi, sharoit yaxshi. Shuningdek, Samarqand suv ta'minot mas'uliyat cheklangan jamiyatining Nurobod tuman filiali tomonidan bugun aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Yaqindagina foydalanishga topshirilgan mana bu suv inshootidan bugun 4000 nafarga yaqin aholi foydalanmoqda. 2023-2025 yillarda tuman aholisi to'liq ichimlik suvi bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. Yurtimizda olib borilayotgan islohotlarning zamirida inson qadrini ulug'lash va ularning farovonligini ta'minlashdek ezgu maqsadlar mujassam. Bugun Nurobod tumanida amalga oshirilayotgan qurilish bunyodkorlik ishlari ham fuqarolarning turmush farovonligini yaxshilash, bugunidan rozi va baxtli yashashlariga xizmat qilmoqda.